Umrlar bo'ladi ki, tirigida o'likdir. Umrlar bo'ladi ki, mangulikka tirikdir. Xotira uyg'onsa go'zaldir, go'zaldir. Marg'ilon 2000 yillik tarixi davomida o'zbek ma'rifatchiligi madaniyatiga munosib hissa qo'shgan Burxoniddin Marg'iloniy, Uvaysiy singari ko'plab namoyandalarni yetishtirib berdi. Afsuski, tarix o'z davrida mashhur bo'lgan ko'plab shoir va olimlar, xonanda va sozandalar, raqqos va raqqosalar, qiziqchilar, naqqosh va kandakorlar, shuningdek boshqa kasb hunar ustalarining nomlarini saqlab qolmagan. Marg'ilonda yaqin tariximiz, ya'ni o'tgan asr boshlarida yashab ijod etgan bir qancha siymolar katta shuhrat qozonganlarki, xalqimiz ular nomini Marg'ilon san'at maktabining davomchilari sifatida e'zozlab keladi. Marg'ilon deganda O'zbekiston xalq hofizlari Jo'raxon Sultonov, Ma'murjon Uzoqov, O'zbekiston xalq artisti Berdi Davidova, Saodat Qobulovlar beixtiyor ko'z oldimizda gavdalanadi. Har birining ijodi bir olam bo'lgan bu ajoyib san'atkorlar Marg'ilon qo'shiqchilik san'atining eng yaxshi an'analarini davom ettirish bilan birga o'zbek musiqa san'ati taraqqiyotiga ulkan hissa qo'shganlar. Xotira uyg'onsa go'zaldir loyihasida O'zbekiston xalq artisti Saodat Qobulovani yodga olamiz. San'atga qadam qo'yishimga sabab birinchi Yusufjon Mahmudov degan g'ijjakchimiz bo'lardi maktabda o'qib yurgan davrimda. O'sha kishi sababchi bo'lganlar, menga jo'r bo'lganlar g'ijjakchi olib. Keyin maktab olimpiadasida qatnashganman. O'sha yerda birinchi joyga ega bo'lganman shekilli. Marhum buyuk ustozimiz Jo'raxon Sultonov meni maktabga qidirib kelganlar. Men unda 5-chi klassda o'qir edim. Kishi yaxshi ovozlarni, iste'dodlik yoshlarni ustoz sifatida kelib meni chaqirtirib chiqdilar, menga suhbatlashdim. Saodat Qobulova o'zbek qo'shiqchilik san'atida yangi davr boshlab bergan xonandalardan biridir. Uning ijodida Yevropa vokal ijrochilik xususiyatlari o'zbek milliy qo'shiqchilik uslublari bilan uzviy bog'lanib ketgan. Saodat Qobulova 1925 yil 15 dekabrda Marg'ilon shahrida tug'ilgan. O'rta maktabni tugatib, dastlab Moskvada O'zbek opera studiyasini, keyinchalik Toshkent davlat konservatoriyasini tugatib, 30 yildan ziyod vaqt davomida Alisher Navoiy nomidagi O'zbek davlat opera va balet akademik katta teatrining yetakchi yakkaxon xonandasi sifatida samarali ijodiy faoliyat olib borgan. Saodat Qobulovaning otasi kasbchilik bilan shug'ullangan. Biroq Marg'ilondagi san'atkorlar bilim yurtida turli sozlar chalib yurardi. San'atga mehr qo'ygan havasli inson bo'lgan. Ularning xonadonlariga san'atkorlar, qo'shiqchilar, askarchilar tez-tez kelib turishardi. Yig'inlarda o'ziga xos ovoz bilan qo'shiq kuylayotgan qizaloqning xonishlarini tinglagan mehmonlar bu qiz albatta xonanda bo'lishi lozim deb ta'kidlashardi. 1941 yilda esa iqtidorli yoshlarni to'plab Moskvaga Chaykovskiy nomidagi konservatoriyaning milliy bo'limiga o'qishga yuborishdi. O'sha yoshlar orasida Mutal Burxonov, Shahodat Rahimova, Sattor Yarashev, Asad Azimov, Dono Zokirov va boshqa san'atkorlar bilan bir qatorda Saodat Qobulova ham ta'lim olib Toshkentga qaytdi. Saodat Qobulova 20 asr o'zbek musiqasi tarixida beqiyos shaxs. Har bir davrni o'zini talablari bo'ladi. Har bir davrni o'zini tarozi, mezonlari bo'ladi. Otanazar Matyoqubov, musiqashunos olim. Musiqa san'atida ham mana 20 asrda o'zbek xalqi orzu qilgan
va o'zbek musiqasini oldida turgan eng katta muammolardan biri bu milliy opera san'atini shakllantirish. Bizning maqomlarimiz, ashulalarimiz, mumtoz kuylarimiz bir dunyo, bir olam. Lekin baribir opera opera. Ovoz san'atini umuman musiqa san'atini eng murakkab ko'rinishlaridan biri. Chunki operada hamma san'atlar mujassam bo'ladi. Tasviriy san'at, raqs san'ati, nutq san'ati, ovoz san'ati, she'riyat, musiqa, ijro, uni rejissyorlik, dirijorlik, ijrochilik. Shuning uchun opera eng oliy nuqtadagi mushtarak san'at. Milliy operani yaratish albatta bu katta ham davlat uchun iftixor, davlatni ulug'ligini, uni madaniy salohiyatini ko'rsatuvchi narsa. To'xtasin Jalilov tomonidan Sobir Abdulla asariga yaratilgan Tohir va Zuhra operasi. Opera deb qo'yganlar uni. To'xtasin aka konservatoriyada o'qimaganlar, Yevropacha musiqiy savod bo'lmagan, lekin shunday bir ilohiy iste'dod sohibi bo'lganlarki, mana shu operalarni eshitib, xususan Uzeyir Hojibekovning Kirovli operasini, boshqa operalarni bir marta eshitgandan darrov uni ma'no mohiyatini singdirib olgan o'ziga. Bu odam juda zabardast inson bo'lgan. Tohir va Zuhra operasi. Hamma tomonlama milliy asar bu. Ijrosidan tortib ohangigacha, shakligacha, mazmunigacha milliy. Va bu asar bir oyda 20 marta qo'yilar ekan, lekin bilet topilmas ekan. O'z quloqim bilan Turg'un Alimatovdan, Doni Zokirovdan eshitganman, chunki ular Qotasin akaning shogirdlari. Zuhra rolini dastlab ham milliy jihatdan operaga xos sifatlar yo'lida ijro etgan birinchi ijrochilardan biri Saodat Qobulova bo'ladi. Saodat Qobulova o'zbek musiqa merosi va milliy ashula san'atining asl namunalarini To'xtasin Jalilov, G'anijon Toshmatov va Jo'raxon Sultonovlardan o'rgangan. Moskvada Belyavskaya, Goldman kabi ustozlardan ta'lim olgan. Opera ijrochiligi, xonandalik va pedagoglik faoliyati Saodat Qobulova ijodining ajralmas qismini tashkil etadi. Uning repertuaridan maqom va zamonaviy ashulalar mustahkam o'rin olganki, bu asarlar magnit tasmalariga tushirilgan va hali hamon o'z qadr-qimmatini yo'qotmay, san'at muxlislariga zavq, shavq bag'ishlab kelmoqda. Necha avlodning bolaligi Saodat Qobulovaning allasini eshitish bilan o'tgan. Xonanda ijro etgan Dugoh, Ko'ngil, Qalamlar singari ashulalar esa hanuz muhabbat ahlining yurak so'zlari bo'lib yangrab kelmoqda. Saodatxon qo'llariga likopcha olib, ochiq chehra bilan dugonalarini ayta boshlaganlarda, xonadonlarda, dala shiyponlari, mehmonlarga yozilgan dasturxon atrofida yuzlab dugonalar uni cheksiz hurmat, mehr muhabbat bilan tinglaganlar. Saodat Qobulova deganda san'atimizda darg'a ko'z oldimizga keladi. Bu inson mani ustozim avvalambor. Qolaversa, juda ham
ko'p shogirdlar yaratgan, o'zbek opera sahnasida birinchilardan bo'lib Yevropa spektakllariga qo'l urgan inson, o'zbek spektakllarini, operalarimizni jahon miqyosida, jahon sahnalariga olib chiqqan birinchi vakil hisoblanadi. Men shunday ustozim borligidan juda ham faxrlanaman. Muyassar Razoqova O'zbekiston Respublikasi xalq artisti. Borligida juda ko'p foydalanishga harakat qildik. Ulardan ko'p narsa olishga o'zlari chaqirib, kelmamni olib qolmandan o'rgandib, har doim bizni majbur qilardilar, ijod qilishga to'xtab qolishimizga yo'l qo'ymasdilar. Umring o'tyapti, vaqting ijod qilish kerak sandan. Shuncha ovoz berdim, xudo gunoh bo'ladi buni ishlatmasang dirdilar. Ular juda ham mehnatkash edilar. Mehnatsiz rohat bo'lmaydi degan naql juda ham mana shulardek ko'rardim men. Chunki mehnat qilmasak bizni kasbimizda faqat ovoz bilan hech narsa qila olmaymiz. Ular mehnatga chorlardilar. Ko'proq o'zbek milliy operalarimizni, milliy qo'shiqlarimizni, kichkina qo'shiqchalarni o'rganishga majbur qilardilar. Telefondami, qayerdan bo'lsa ham topardilar. Ulardagi mana bu milliy operamizni olqishlash, uni ko'klarga ko'tarish xususiyatlarini har birimiz olishimiz kerak. Chunki o'zingni, operangni, o'zing san'atingni birinchi navbatda milliy san'atni ko'rsatmasdan sen boshqa san'atni ko'rsatganing bilan hech narsaga erisha olmaysan dedilar. To'g'risilar gaplarini necha marta men chet elga borganlarimda, chet el konsertlarimda isbotlangan. Chunki men ayniqsa o'zbekcha aytgan vaqtimda o'sha xalq so'zga tushunmasa ham juda katta olqishlarni kutib olishgan. Juda ham oliy janob insonlar. ...1981 yıl musiqali bilim yurtiga xor dirijorligi bo'limiga kirgan. Qobiljon Ayupov, Toshkent Davlat San'at instituti o'qituvchisi. Mana shunda bizada vokal darsi bo'lardi. Nodir opa eshitib qolib, bir oyimga borib ovozingizni eshittirsangiz bo'lardi. Ovozingiz juda noyob ovoz ekan deganlar shu quloqimda. O'sha yili borib eshittirgan ovozimni shunda ustozimizga o'g'lim, men erkak ovozlari bilan ishlamayman-ku, ovozingiz noyob ekan. Ana keling, o'shanda maqomlardan o'zimizdan klassik qo'shiqlarimizga, Yevropa qo'shiqlarini hammasidan qisqa-qisqa tushuncha berib, ijroda o'sha yurak orqali tinglovchiga yetkazib berish kerak. Misol uchun tinglovchi sizni eshitganda agar shu tinglovchiga ta'sir qilmasa, u qo'shiqchi qo'shiqchi emas, lekin tinglovchi shu eshitib dam olgani kiradi. Ana shuning uchun ustozimizga shunaqa o'rgatardilarki, bitta qo'shig'i 10 marta, 15 marta aytib bersalar ham, har gal har xil. Lekin o'sha holat, bugungi holat kechigiga o'xshamas edi. Har kungidagi har xil shunaqa nolalar, shunaqa shirin-shirin, oddiy, chiroyli qo'shiq ham o'sha har xil chiqardi. Bu qo'shiqdan 15 marta eshitib, 16-sida o'zingiz qo'shib ijro qilib, boyga 15-dagi yana nimadir qo'shib berishingiz kerak bo'lardi. Nafaslarni o'rniga qo'yish, har bitta tovush ustida ishlashlar bilan juda ko'p ishlardik. Vasiqasi bor endi. Oyxon menga yorindi, Maysaraxon osh damlab, shutun menga zorindi, kun tun menga zorindi. Noyob ovoz sohibasi Saodat Qobulova tomonidan yuksak iste'dod va mahorat bilan ijro etilgan o'zbek va jahon opera san'atining mumtoz namunalari. Milliy mumtoz qo'shiqlar, xalq ashulalari elimizning qalbidan chuqur joy olib, uning ma'naviy boyligiga aylangan. Ayniqsa Dilorom, Layli va Majnun, Tohir va Zuhra, Maysaraning ishi, Traviata, Sevilya sartaroshi singari mashhur opera asarlarida yaratgan yorqin obrazlari, turli tillarda yangragan betakror qo'shiqlari musiqa san'atimiz xazinasidan munosib o'rin egallagan.
U nozik tabiatli, hayotda ham, sahnada ham ezgulikka tashna san'atkor bo'lgan. Muqimiy teatrda ishlardim, kapella xoriga solistlik bilan bittagina qo'shiqni men aytardim. Ko'p chiqavergandimdan nafasim qaytib, u yoqqa chopib, bu yoqqa chopib lapar aytib o'ynab nafaslarim qaytgani uchun meni chaqirib, Rayhonjon, men sizga bir yaxshi maslahat bermoqchiman. Xohlaysizmi? Voy bajoni dil deb xursand bo'lib ketganman. Nafas olishni menga o'rgatganlar. Rayhon To'rayeva O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist. Qanday qilib nafas olish kerak? Qanday qilib nafasni ushlab turish kerak? Qorin tomonda ko'proq nafas olsangiz, chiroyli ushlaydi. Ko'kragida nafas olsangiz, bu kalta-kalta bo'ladi. Hansirab qolasiz deb menga maslahatlar berganlar. Soddapani juda ham kamtarinligi, haqiqatan ham san'at fidoiligi, san'atini, o'zini ilmini, hunarini baham ko'rishini bunday insonlar kamdan-kam bo'ladi. Maysa operasini o'rgatishdan avval opa esimda nima deganlari rus tilida 100 oper. Jahonga mashhur o'sha 100 opera bor ekan. Birinchi unda Jorj Bize Carmen operasi turar ekan, ikkinchi Puccinini Bohema. 100-chi bo'lib o'sha Sulaymon Yudakov Maysarani shu operasi ham kiritilgan ekanda o'sha kitobga. Bu 100 jahon kompozitorlarining asarlariga kirilgan ekan. Nima sabab? Har bir qahramonning o'ziga yarasha ariyalari bor ekan. Masalan, Mulla Do'st bor unda, Hoji Darg'a, Qozini, Cho'ponni, Maysarani talabga javob bergan. Asarni o'rganishimda avval Hoji Darg'a kim? Hoji Darg'a qanaqa obraz bu deb o'shani tushuntirib berganlar. Keyin asarni o'rganish boshlaganmiz. Rodaki Alamboyev Alisher Navoiy nomidagi opera va balet teatrining solisti. O'sha asarni har bir xarakterini berib aytgan derdilar. Avval tushuncha berardilar, keyin holatdan kelib chiqib aytgan. O'sha paytda tomoshabinga ham yetib boradi. Aytganlari esimda. Saodat opa, meni taqdirimni yaxshi tarafga, hozir Rudaki bo'lishimga eng katta hissasini qo'shgan bir ulug' inson. Saodat Qobulova, Navoiy, Fuzuli, Lutfi, Nodira, Zebi Niso va boshqa mumtoz shoirlarimizning g'azallarini qo'shqa solib kuylaganda har bir so'z, har bir misralarni aniq, ravshan, ravon talaffuz etishga juda katta e'tibor qaratgan. Saodat Qobulova tajribali pedagog, iste'dodli yoshlarning jonkuyar murabbiyisi sifatida ham ibratli va barokatli faoliyat ko'rsatdi. U umrining oxiriga qadar O'zbekiston Davlat konservatoriyasining akademik xonandalik kafedrasi mudiri va professori lavozimida ishlab, bugungi kunda milliy musiqa san'atimizning yetuk namoyandalari bo'lib tanilgan o'nlab iqtidorli xonandalarga ustozlik qildi. Hayotda har bir ustozi o'rni bor, shular qatori Saodat Qobulovani ham o'z o'rni bor. Abduhoshim Ismoilov O'zbekiston Respublikasi xalq artisti. Nimagaki o'sha ustozlarimiz o'zi yaxshi ko'rgan edi bu opani. O'sha Orifxon Xatami masalan, buyuk hofiz juda ham yaxshi ko'rganlar. Yoki masalan o'sha Orif Almasuddin, Oshxon akamni, Pattaxon akamni, qaysi birini gapir. Mening hammasi Saodat xonim, Saodat xon. Ayniqsa g'anjar akam Saodat xonim deb chaqirardi erkalatib. Keyin buni nimaniga bular shunchalik sevadi opani desak, bu opaga ularda ustozi nazar tushgan ekan. O'sha ustozlarni ustozi, ya'ni o'sha g'anjar akamlarni, Orifxon akamlarni hammasini ustozi Jo'rag'on Sultonovni nazar tushirgan. Jo'rag'on akam o'zi olib kelgan ekan mahallamda. Olib kelib o'sha to'xtasini kelardi, olib kelib, buncha kelardi, olib kelib, bir eshitib ko'rdi deb aytkizib, keyin ekan ular hammasi bu opani ovozini eshitib, keyin duo qilishgan ekan. Endi biz opani o'sha Samarqand ushog'i tanbirda aytganini eshitib yurganmiz, yoki masalan keyinchalik ancha yillardan keyin bu ko'ngil bilan aytmasimizni eshitib yurganmiz. Ha, o'sha dutor tanbirda aytgandi, lekin bu opani o'zini to'xtasini qadar o'rgangan qo'shiqlarini, Jo'rog'on Sultonovdan o'rgangan qo'shiqlarini eshitmagan ekanmiz. Bu opa keyingi qarib qolgan paytda maqomimizga kelib, Abduhoshim shu ustozlardan o'rgangan bir ikkita qo'shiqlarim bor. Shuni birgalikda zaps qilsak deyotdik, o'tirib birpasda 18-tami 20-tami qo'shiq zaps qildik. O'sha adolat talavorda qaytadan zaps qilishlari, yoki bo'lmasam mana o'sha to'xtasini qamariga fog'on kim edi bu opadagi o'sha ovoz uslubidagi to'xtasnagan hilini olib kelish umuman qobiliyat darajasi, ovoz qobiliyati, ovoz ishlatish qobiliyati o'zbek milliy musiqasini rang barang joylarini o'zi topib chertib olib chiqib ovoziga moslab ro'para tutirgan ishlamadan jiz atkizadigan buyuk hofiz edi. Bu opamiz o'zi yoshligida baxtli bo'ldi, ustozlar qo'yib tushib yana baxtli bo'ldi. Mustaqil bo'lganimizdan keyin prezidentimiz opani juda ulug'lab o'zlarini hurmatlarini bildirganlar. O'sha birinchidan o'ta insonni o'zini qalbi bilan dili bilan tilini bittaligida o'zini san'atiga o'zini kasbiga juda katta hurmatda bo'lganligida ustozlarga bo'lgan hurmatida
Şunun için opanın keyingi devirde maşama kalmasam da işler bir yanında sazanda bulup bir gıdıcı sıfatı da yanında oturup çakarlıgımı, benim uzunumu oşa bakli de hesap kılamam. Demek ki bunda kadar büyük hafızalar yanında çalışan herkimin nasıl kılır mıydı? Lekin ben hal erdim, oşa opanın şu koşullarını hazır görüşlerimiz bana yine biriktirlerini eşittim. Şunu kursam buraya yapıyoruz, tikilaşıyor elbette. Yine halkımız gibi bunu çıralıklı gitgilişendik ümmette biz. Saldat opanı oşa konservatörde talim belgenler, şagirdlerinin köpçülüğü hazır bizimle bir gerekte işleyerdim. Bana şartlanması da oşada katlaştı. Oşa opanı kiydik ettiripti oşalardan, sezdiripti. 1988 yılı konservatoriyada kabul qilish jarayonida Saodat Qobulovani birinchi marta ko'rganman. O'shanda bu qizimiz hech kimga o'xshamaydigan yo'lda ashula aytarkan deb ozgina maqtaganlardan men o'zimda yo'q xursand bo'lib ketganman. Dilbar Rajabova, xonanda. Shu gaplardan faxrlanib, kul tayyorlov kursida o'qib, birinchi kursdaligimda Saodat opa oldilariga kirib, Saodat opa, siz bilan ozgina ishlasam maylimi, ovozimga ishlov bersangiz deganimda Saodat opa, men seni eshitib ko'rgandim imtihonlarda. Ovozing juda menga yoqdi. O'zi kelib qolar deb kutgandim. Mana kelding dedilar-da, ovozimni bizada postanovka deyishadi, postanovka qo'yib berganlar ovozimga. O'shanda tanovor ashulasini o'rganganman. Shu yo'lda hozirgacha Saodat opaning yo'llarida ijro qilib man shu qo'shiqni juda ham afsusdaman, Saodat opaning oldlariga qaytib bormaganman. Boshqa qo'shiqlarni ham juda ham xohlagandim ulardan o'rganishni. Saodat opaning oldlariga kirganimda ularni salobatlari albatta bosardi. Ular ustoz sifatida yoshlarga juda ham talabchan edilar. Ularni yo'llarda ashlayotgan talabalarni o'zlarini san'at sirlarini o'rgatishga juda ham chanqoqlik bilan intilardilar va talabalar ularni oldlarida hech qachon bitta o'zlari o'tirganlarini ko'rmasdik. Har kirganimizda ustoz keldim desam kutib turgan, men bu 4 ta o'quvchim ketsin yoki 5 ta o'quvchim ketsin kutib o'tirib o'sha kutish jarayonida ulardan ko'p narsani o'rganish mumkin edi. Menga atab u kishi ko'p narsani o'rgatganlar. Mana shu Dugoh Husayn, Sabir Abdulla she'ri bilan, Qora ko'zlar boboyim Mirzayevning she'ri bilan, Navoiyning she'ri Aylagash qo'shig'ini menga atab yozganlar. Ajablanadigan joyi she'rdagi u kishining ijodida. Uni musiqasi bo'lmasam to'xtasin jallibdi farzandlari. Zinhor bu otasining musiqasiga o'xshamas edi. Kishining o'zini ijodi o'zi bilan boshqacha chiroyli edi. Men o kishi bilan ko'p spektakllarda aytganman. Masalan, Oftobxon muzikali dramasini ishlagan. Unda ham Rohatoy degan rolda o'ynaganman men. Musiqasi chiroyli edi juda. Xalqqa yoqqan, odam ko'p kirar edi. Mana hozir bitta Mashrabni she'riga yozgan juda chiroyli qo'shiqlari bor o kishini. Malaksan yo bashar yo Hurgul mansan bulmaz Malaksan yav başar yav Hurgul mansan bulmaz Bülütfu bu nezaket
Yavray birle sindin ayrılı bulmaz. Şimdi bu irkiler icra etediğin maşrapti şiiri. Şimdi için mi uzun aitmeyken mamaniyo. Aşırlarını uzadayım. Güde spalik koşulları da. O kişi hem dudar çalardılar, hem gıcek çalardılar, hem güde çıralı dirijolik kılardılar. Güde istedat balam. Kişinin koşullarını aitsiz. Başka yol. Bülütfu bu nezaket. Yavray birle sindin ayrılı bulmaz. Görüyorsunuz mu? Artıkça kaçırım yok. Ce acayip çıralı yollar var. Rahmet ki bu aziz kengül her gece kıynelim. Tartar gasla kalmadı ah ile ağlasın. Saodat Qobulova jahongashta san'atkor edi. U Hindiston, Birma, Kampuchiya, Kanada, Polsha kabi davlatlarda gastrollarda bo'lib, o'zbek qo'shiqchiligi, musiqali drama va opera san'atining dovrug'ini dunyoga taratdi. Butun iste'dodi, bilim va tajribasini madaniyat va san'atimiz ramlig'iga bag'ishlagan jonkuyar va fidoi san'atkorning ko'p yillik mehnati, samarali ijodiy faoliyati davlatimiz tomonidan munosib taqdirlangan. U do'stlik buyuk xizmatlari uchun ordenlari va O'zbekiston xalq artisti faxriy unvoni kabi vatanimizning yuksak mukofotlariga sazovor bo'lgan edi. Atoqli san'atkor, O'zbekiston xalq artisti Saodat Qobulova 2007-yil 12-oktyabr kuni dunyodan ko'z yumdi. Bizni oltin merosimiz, chunki zanglamaydigan, davronlar to'foniga chidaydigan metalni oltin deydilar, o'zgarmaydiganini. Bizni merosimizni albatta ajoyib sahifasi. Uni kelgusi avlod o'rganmasdan, shu bosqichni bosib o'tmasdan iloji yo'q. Chunki uni xatlab o'tib bo'lmaydi, uni tashab o'tib bo'lmaydi. Chunki ular ham juda ko'p mehnat bilan qalb haroratini jalb qilib shu darajagacha shu bosqichga ko'tarib qo'ydilar ular. Endi bundan buyog'ini yana davom ettirish kelgusi avlodlarning ham vazifasi, ham mas'uliyati, ham burchi. Bir zar mısınız canım, var mısınız?
roziman. Men o'qiyolmadim, hech qayerda ishlayolmadim. Sen uni o'skin deb duoi fatiha berdilar. Shundan keyin Jo'rohon aka bilan Muqimiy teatrini ayni tashkil topgan davr edi. Hali ochilgani yo'q edi Muqimiy teatri Shayxon davrida. Shu menga madad bo'ldimi? Meni yo'lim o'sha yerda ochildi. Umrlar bo'ladiki, tirigida o'likdir. Umrlar bo'ladiki, mangulikka tirikdir. Xotira uyg'onsa go'zaldir, go'zaldir.